Tushda ventilyator ko'rishning ta'birlari. Tushda ventilyator ko'rish turli talqinlarga ega bo'lishi mumkin. Tinchlik va yangilanish. Ventilyatorning ishlashi havo aylanishini yaratadi. Bu esa toza havo va yangi havoning kirishini anglatadi. Tushda ventilyator ko'rish yangi boshlanishlar, yangilanishni yoki hayotingizda yangi imkoniyatlarning paydo bo'lishini bildirishi mumkin. Bu ayniqsa sizni ezib qo'ygan, to'xtab qolgan vaziyatlardan chiqqan holda yangilikka intilishingizni ko'rsatadi. Xavotirlar va havo almashinuvi. Ventilyator bir vaqtning o'zida havo o'zgarishi va haroratni nazorat qilishga yordam beradi. Agar sizning tushingizda ventilyatorni ishlatayotganingizni ko'rsangiz va uni to'xtatish yoki teskari ishlayotganini his qilsangiz, bu sizning hayotingizda o'zgarishlarni yoki muammolarni hal qilishda qiyinchiliklarni bildirishi mumkin. Havo almashinuvi kabi tashqi faktorlar bog'liq bo'lgan vaziyatlarda yechimni topish uchun ko'proq harakat qilishingiz kerakligini anglatadi. Tinchlanish va dam olish. Ventilyatorning yumshoq ovozi yoki havo aylanishi ba'zan dam olish va tinchlanishni anglatadi. Agar sizning tushingizda ventilyator ishlayotgan bo'lsa va bu sizga tinchlik yoki salqinlik keltirayotgan bo'lsa, bu sizning real hayotingizda tinchlikni, stressdan qochishni va dam olishni istayotganingizni bildirishi mumkin. O'zgargan vaziyatlarga moslashish. Ventilyatorning ishlashini tushda ko'rish ba'zan o'zgargan sharoitlarga moslashish zaruriyatini ko'rsatadi. Hayotingizda yangi holatlar yoki sharoitlarga moslashish, yangi tizimlarga o'rganish zarurligi haqida o'ylayotganingizni bildirishi mumkin. Havoning tozaligi yoki kirligi. Ventilyatorning iflos yoki chang bo'lishi sizning hayotingizda tozalanmagan yoki noto'g'ri ishlayotgan vaziyatlarni ko'rsatishi mumkin. Agar ventilyatorni ishlatish bilan bog'liq qiyinchiliklar yuzaga kelsa, bu sizni o'zgarishlarni amalga oshirishda, vaziyatlarni tozalash yoki yaxshilashda qiynalayotganingizni bildiradi. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.